Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yana men Qurbonali Erkayev. Navbatdagi video darsligimiz 1-modul, 1-dars, ya'ni anatomiya fiziologiya modulining 1-darsi. Bugun sizlar bilan o'sha anatomiya fanining tarixini, tiriklikning xususiyatlarini, hujayra va to'qima tuzilishlarini o'rganib chiqamiz. Demak, boshladik. Demak, fanimizning tarixi, ya'ni fanning rivojlanishiga kimlar qanday hissa qo'shgan? Demak, fanning birinchi tarixi Gippokrat, qadimgi Yunon olimiga borib taqaladi. Yunon faylasuf olimi va shifokori Gippokrat odamlarni to'rtta mijozga ajratgan. Ya'ni odamlarni xolerik, sangvinik, flegmatik, melanxolik tiplarga, ya'ni temperamentlarga ajratgan. Undan tashqari Gippokrat odam tanasini bir butun sistema ekanligini, ya'ni unda barcha organlar bir-biri bilan muvofiq ravishda ishlashini ta'riflab bergan va har bir bemorga nisbatan individual yondashish kerakligini aytgan va klinik tibbiyotga asos solgan. Demak, eng birinchi tibbiyot asoschilaridan biri bu Gippokrat hisoblanadi va anatomiya terminini fanga kiritgan. Keyingi olimimiz Yunon olimi Aristotel. Aristotel ham ko'p sohada ish olib borgan, shu jihatdan shifokorlik sohasida ham ishlar olib borgan. Masalan, inson tanasidagi eng yirik tomir aorta tushunchasi Aristotel tomonidan fanga kiritilgan. Undan tashqari, tabiatning asosiy pog'onalari haqida, ya'ni o'lik va tirik tabiat, tirik tabiatdagi o'simliklar, hayvonot dunyosi va ulardan eng yuqori darajada turadigan insoniyat dunyosi haqida ta'rif bergan va insoniyatni ijtimoiy jonzot degan, insoniyat o'zining aql va idroki bilan hayvonot va o'simlik dunyosidan yuqorida turadi degan fikrlarni ilgari surgan. Navbatdagi olimimiz bu Galen, qadimgi Rim shifokori, Rim olimi. Galen odam tanasi qismlari asarini yozib qoldirgan. Diagnostika bu davolash va profilaktikaning asosi deb aytgan. Ya'ni agarda diagnostika to'g'ri yo'lga qo'yilsa, davolash va profilaktika shu orqali amalga oshadi degan. Bundan tashqari bir nechta xato fikrlari bor, ulardan biri havo yurakka boradi degan. Ya'ni bu xato fikrligini hozirgi tibbiyot isbotlagan. Bundan tashqari yurakdagi qon bir qorinchadan ikkinchi qorinchaga teshikchalar orqali o'tadi degan. Aslida qon bo'lmachadan qorinchaga o'tadi, qorinchadan qorinchaga o'tmaydi. Buni sizlar bilan 5-chi darsimiz, ya'ni qon aylanish sistemasi darsida yana bir bor ko'rib chiqamiz. Va hayvonlar ustida ilk tajribalarni olib borgan. Navbatdagi olimimiz Leonardo da Vinci. Biz bu insonni ko'proq rasmlari orqali taniymiz. Undan tashqari matematik, konstruktor olim ekan va buyuk anatom va fiziolog. Birinchi marta inson tanasini rasmlar orqali realistik tasvirlashni fanga kiritgan. Ya'ni inson tanasini chizmalar bilan ifodalashni fanga kiritgan ekan. Navbatdagi olimimiz Rim shifokori Andreas Vizali. Andreas Vizali odam tanasini yorib ko'rish orqali o'rganish kerakligini fanga birinchi marta kiritgan. Ya'ni murda ustida tajribalarni birinchi marta fanga olib kirgan. Undan tashqari odam tanasi tuzilishi asarini yozib qoldirgan. Odamni rasmlar orqali xuddi Leonardo da Vinci singari uning ishlarini davom ettirib tasvirlagan. Keyingi olimimiz Ivan Mikhailovich Sechenov, rus tabiatshunosi va fiziologiya maktabining asoschisi, ya'ni Rossiyadagi fiziologiya ilk olimlaridan biri hisoblanadi. Ikkita asari bosh miya reflekslari va nerv sistemasi fiziologiya asarlarining muallifi hisoblanib, bosh miyaning ilk bor reflektorlik xususiyatlarini, ya'ni bosh miyada reflekslar hosil bo'lishini va refleksni qanday qismlardan iborat ekanligini ilk bor ta'riflab bergan. Undan tashqari shartsiz reflekslar haqidagi ilk ta'limotni yaratgan. O'z vaqtida Sechenovning shogirdlaridan biri bo'lgan Pavlov rus fiziologiyasining otasi deya Sechenovga ta'rif bergan. Navbatdagi olimimiz Mechnikov Ilya Ilich. Mechnikov buyuk ishlaridan biri bu immunitetning fagotsitar nazariyasini yaratganligi, ya'ni inson tanasidagi tashqi muhitdan chiqqan yod, mikrob va boshqa zarrachalarni bizning tanamizda leykotsitlar ta'sirida parchalanishi, ya'ni leykotsitlar yod tanachalarini yutishi, fagotsit qilishini aniqlagan va immunitetning fagotsitar nazariyasini asoslab bergan. Undan tashqari Nobel mukofotining sovrindori, ya'ni gerontologiya inson umrini uzaytirish bilan bog'liq bo'lgan sohadagi muvaffaqiyatli ishlari uchun Nobel mukofotining sovrindori bo'lgan. Navbatdagi olimimiz Pavlov Ivan Petrovich. Pavlov bu ham rus fiziologi, Sechenovning shogirdlaridan biri. Nobel mukofotining laureati.
İlk bor şartlı reflekslerin tormozlanış talimatını yaratgan va reflekslerini şartlı va şartsız guruhlarga ajratib, undan tashqari hazm qilish, qon aylanish a'zolarining ishini reflekslar ishtirokida boshqarilishini isbotlab bergan va o'sha reflektorlik yoyi haqida tushunchalarni yozib qoldirgan. Abu Rayhon Beruniy, bizning bobomiz. Beruniy bobomiz qomusiy olim, ko'p qirrali olim, ya'ni ko'plab sohada ishlar olib borgan. Shu jihatdan bizga tibbiyot sohasidagi Saydana asari yetib kelgan. Saydana asarida 880 ta o'simlik turi tafsilotlab berilgan bo'lib, shu o'simlikdan olinadigan mingdan ortiq dorilarning tayyorlanish usullari aynan Saydana asarida berilgan. Abu Ali ibn Sino, tibbiyotning asoschilaridan biri, qomusiy olim. Abu Ali ibn Sino'nun eng mashhur asarlaridan biri tib qonunlari, 5 ta kitobdan iborat asar. İlk marta Ibn Sino tomonidan gipslash usuli tibbiyotga kiritilgan, ya'ni chiqqan va singan qo'l oyoq suyaklarini gipslash usuli va hozirgacha bu usuldan foydalaniladi. Bundan tashqari appendisit kasalligini tashxisotini, ya'ni appendisit kasalligi uchragan bemorni tashxislashni birinchi marta Ibn Sino bobomiz tomonidan ishlab chiqilgan. Yunus Adham Yunusovich. Yuqori haroratda inson tanasidagi suv va tuzning almashuv mexanizmlarini o'rgangan. Bundan tashqari odam tanasining yuqori haroratga nisbatan qanday moslanishi mexanizmlarini ham Yunus Adham Yunusovich tomonidan o'rganilgan. Arip Oktam Aripovich O'zbekistondagi jarrohlik maktablarining asoschilaridan biri. Undan tashqari O'zbekistonda ilk marta a'zo va organlarni ko'chirib o'tkazish, transplantologiya sohasida ilk marta muvaffaqiyatli operatsiyalarni, jarrohlik amaliyotlarini bajargan. Shu orqali surunkali buyrak kasalligi bor insonlarga sog'lom buyrakni ko'chirib o'tkazish orqali ularni davolash, oshqozon osti bezining bir qismini ko'chirib o'tkazish ishlab chiqqan. Zufarov Adham Komiljon Adhamovich. Zufarov tomonidan O'zbekistondagi gistologiya va Zufarov tomonidan O'zbekistondagi gistologiya va morfologiya maktablariga asos solingan. Zufarov buyrakning filtratsiya, sekretsiya, so'rilish jarayonlarini hujayraviy mexanizmda o'rgangan. Undan tashqari O'zbekistonda ilk marta elektron mikroskopiya laboratoriyasiga asos solgan. To'raqulov Yorqin Xolmatovich. To'raqulov Yorqin Xolmatovich bu O'zbekistondagi endokrinologiya maktabining asoschilaridan. O'zbekistondagi qalqon suman bez gormonlari bilan bog'liq kasalliklarni o'rgangan va ularni tashxislashda bundan tashqari biologiyada, tibbiyotda izotoplardan foydalanishni va yod tanqis bo'lgan joylarda osh tuziga yod qo'shib berish orqali bu kasallikni, ya'ni endemik buqa kasalligini oldini olish mexanizmlarini ishlab chiqqan olimlarimizdan biri. Vosit Vohidovich bu O'zbekistondagi jarrohlik maktabining asoschilaridan biri bo'lib, asosan ko'krak qafasi jarrohliklari bilan ko'plab ilmiy ishlarni olib borgan va undan tashqari jigar, oshqozon, o'pka, yurak operatsiyalarini, jarrohliklarni muvaffaqiyatli amalga oshirgan. Qisqacha biz fanimizning tarixi va bunga hissa qo'shgan olimlarimiz bilan tanishib oldik. Endi esa fanimizning 3 ta qismi bor. Bular anatomiya, inson tanasini ichki tuzilishini o'rganadigan fan, ya'ni ichki tomondan o'rganadi. Fiziologiya a'zolarning, organlarning, to'qimalarning qanday ishlashini, ularda hayotiy jarayonlar qanday ketishini o'rganadi. Masalan, deylik, yurak. Yurak qanday qilib qonni haydaydi? Nega yurakdagi qon bo'lmachadan qorinchaga o'tadi, lekin qorinchadan bo'lmachaga qaytmaydi? Ya'ni a'zolarning ishlash mexanizmini o'rganadi yoki bo'lmasa buyrak. Buyrak qanaqa qilib peshobni ajratib oladi, ya'ni qondan peshobni ajratib oladi. Mana shu mexanizmlarni fiziologiya fanini o'rganadi. Gigiyena esa bu inson tanasi uchun, ya'ni inson uchun normal sharoit, hayot kechirish uchun normal sharoit yaratishni o'rganadigan fan. Masalan, deylik, o'quv xonasi. O'quv xonasida nimalar bo'lishi kerak? Yorug'lik, parta, stul, doska va shunga o'xshash boshqa o'quv anjomlar. Mana shu narsalarni yaratishni, yoshga nisbatan, jinsga nisbatan, dunyoqarashga nisbatan yaratishni o'rganadigan fan bu gigiyena fani hisoblanadi. Demak, har bir a'zoning 3 ta anatomiya, fiziologiya va gigiyenasini o'rganamiz. Demak, tiriklikning belgilari. Tiriklikning qanday belgilari bor? Sizda ko'rinib turgan ikkita ayiq. Biri o'yinchoq ayiq, ikkinchisi esa haqiqiy tirik ayiq. Ya'ni bularning bir-biridan farqlari bor. Ya'ni biri tirik mavjudot, biri esa tirik emas. Mana shu
Tirikliknin belgilari nimada? Ya'ni bularning bir-biridan farqi nimada? Tirikliknin birinchi belgisi bu oziqlanish. Yeryüzündeki barcha tirik mavjudotlar virusdan tortib insongacha barchasi oziqlanadi. Nafas olish. Nafas olish xususiyati bu, ya'ni tashqi muhitdan kislorodni qabul qilib olib, karbonat angidridni chiqarish jarayoniga aytiladi. Moddalar almashinuvi. Moddalar almashinuvi bu tirik organizmlarning tanasida tashqi muhitdan kirgan mahsulotlar hisobiga kechadigan kimyoviy reaksiyalar bir moddaning boshqa bir ko'rinishga o'tishidir. Ajratish. Ajratish bu tirik organizmlarning tanasidan yot bo'lgan mahsulotlar ularning tanasidan chiqarilish. Masalan, inson tanasidan ter chiqadi. Terlaymiz-da tabiiy holatda. Bu biz uchun tabiiy holat. Yoki inson tanasidan hazm bo'lmagan ovqat chiqariladi. Inson tanasidan zaharli moddalar peshob chiqariladi. Inson tanasidan karbonat angidrid o'pkalar orqali chiqariladi. Bularning hammasi ajratishdir. Ya'ni yot moddalar tirik organizm tanasidan chiqib ketish mexanizmi. Bu ham tiriklikning belgisidir. Ya'ni o'lik mavjudotlarda yo'q. Qo'zg'aluvchanlik. Qo'zg'aluvchanlik bu tashqi muhitdan kelayotgan ta'sirlarga nisbatan tirik organizmlarning beradigan javob reaksiyasi. Bu qo'zg'alish deb ataladi. Harakatlanish. Tirik organizmlarning bir nuqtadan boshqa bir nuqtaga harakatlanishi. Harakat bu aktiv va passiv. Masalan, hayvonlarning harakati oddiy ko'z bilan ko'ramiz. Mushukning yurishini yoki ayiqning yurishini ko'z bilan ko'ramiz. O'simliklar ham harakat qiladi, lekin bu passiv harakat. Masalan, shox-shabbasini u tomonga burishi mumkin, egishi mumkin. Yoki bargi quyosh tushib turgan tomonga qayrilishi yoki bargini quyosh tushib turgan tomondan olib qochishi mumkin o'simlik. Bu o'simliklarning passiv harakati hisoblanadi. Ko'payish esa bu demak barcha tirik mavjudotlarga xos bo'lgan o'zining nasl qoldirish jarayoni. O'sish va rivojlanish bu tug'ilib paydo bo'lgan organizm hayoti davomida o'sib rivojlanadi va ma'lum bir funksiyalarni bajarishga moslashadi. Bu demak tiriklikning belgilari. Mana shu ko'rinib turgan sizga 8 ta tiriklikning belgisi barcha hujayraviy tuzilishga ega organizmlarda mavjud. Demak qaytaramiz. Demak tiriklikning eng kichik belgisi demak hujayra ekan. Ya'niki tiriklikning yuqorida sanagan 8 ta belgisi bitta mana shu hujayrada bor. O'zi hujayraning qanday qismlari bor? Hujayraning ikki qavatli yupqa qobig'i, membranasi bor. Uni tashqi muhitdan o'rab turadigan, himoya qiladigan va boshqa hujayralar bilan bog'laydigan membranasi bor. Va yadro hujayraning muhim qismi bo'lib, bu irsiy axborotni o'zida saqlaydigan, irsiy axborotni nasldan naslga o'tkazadigan hujayraning tuzilmasi bo'lib, hujayrada kechayotgan barcha jarayonlarni boshqaradi. Navbatdagi qism endoplazmatik to'rlar. Ko'rib turganingiz ikkita endoplazmatik to'r bor. Bular silliq va donador. Silliq endoplazmatik to'r oqsil va yog' va uglevodlarni sintezlasa, donador endoplazmatik to'r esa oqsillarni sintezlaydi. Oddiy tilda aytganda ikkalasi ham sintezlovchi organoidlar hisoblanadi, ya'ni hujayra uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni hosil qilib beradi. Golgi majmuasi. Mana shu endoplazmatik to'rda hosil bo'lgan mahsulotlarni yana ham murakkablashtiradi, ya'ni sintez jarayonini yana ham davom ettiradi va hujayra uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni hosil qilib beradi. Vakuola, ya'ni hujayradan tashqi muhitga chiqib ketayotgan yoki kirayotgan moddalar vakuola ko'rinishida kiradi va chiqadi. Mitoxondriya. Mitoxondriya bu hujayraning energiya hosil qiluvchi organoidi, nafas oluvchi organoidi. Mitoxondriyada hujayradan tashqi muhitdan olingan kislorod ta'sirida moddalar parchalanib, ATF energiyasi hosil bo'ladi va mana shu energiya hisobiga hujayra tirikligini saqlab turadi. Lizosomalar. Hujayraning hazm organoidlari hujayraga kirgan moddalarni parchalab hazm qilib beradi, uni esa keyin mitoxondriya parchalaydi. Biz bu organoidlarning tuzilishini 2-chi modulimiz, ya'ni 9-10 sinf darsliklarida yana ham chuqurroq ko'rib o'tamiz. Hozir uncha chuqurlashmaymiz, uncha to'xtalmaymiz. 9 sinf darsligida yana ham mukammal ko'ramiz. Hozircha shu narsalarni bilsangiz, siz uchun yetarli darajada bo'ladi. Endi esa to'qima. To'qima nima? Bu vazifasi, tuzilishi, kelib chiqishi o'xshash bo'lgan hujayralarning yig'indisidir. Ya'ni hujayralar yig'ilib to'qimani hosil qiladi. To'qimaning inson tanasida 4 xil turi mavjud. Bular biriktiruvchi, epiteliy, muskul va nerv to'qimalardir. Ya'ni o'xshash hujayralar qo'shilib mana shunaqa 4 xil turdagi to'qimani hosil qiladi. Endi birinchi navbat epiteliy to'qimasini o'rganamiz. Epiteliy to'qimasi quyidagi turlari mavjud. Bir qavatli yassi, bir qavatli kubsimon, silindr simon yoki ko'p qavatli yassi, ko'p qavatli kubsimon va hokazo turlari bor.
Epitel to'qimasi terimizni sirtidan qoplab turadi. Masalan, ko'p qavatli epitel terimizni sirtidan qoplaydi. Yoki hazm qilish a'zolar, og'zimizdan tortib oshqozonimiz, ichaklarimiz, hamma ichaklarimiz ichki qavati bu silindr simon epiteli bilan qoplangan. Yoki nafas olish a'zolarining ichi. Masalan, burun bo'shlig'ining ham, qildoq, kekirdak, traxeya, o'pkaning ichi ham bir qavatli epiteli bilan qoplangan. Yoki qon aylanish a'zolari, yurakning ichi, tomirlarning ichki tomoni ham qoplangan. Ayrim a'zolarini ham ichkaridan qoplagan. Ya'niki, epiteli to'qimasi terimizni tashqaridan, ichki organlar ichki tomondan o'rab turadi va bizni himoya qiladi. Bu to'qima tez tiklanadi. Chunki tashqi va ichki muhitdan bo'layotgan ta'sirotlar natijasida bu to'qima tez nobud bo'ladi va o'rnini tez tiklaydi. Oraliq moddasi yo'q. Ko'rib turganingizdek, hujayralar zich, mana hujayralarning orasini to'ldirib turgan modda, massa yo'q. Bu to'qimada unaqa modda shakllanmagan va qon tomirlariga ega emas, ya'ni qon tomirlari bilan ta'minlanmagan yagona to'qima hisoblanadi. Demak, bu epitel to'qimasi, oddiy tilda aytganda bizni qoplab turuvchi, himoya qiluvchi to'qima hisoblanadi. Navbatdagi to'qimamiz bu biriktiruvchi to'qima. Biriktiruvchi to'qima oraliq moddasi yaxshi rivojlangan to'qima bo'lib, uning 4 xil turi mavjud. Ulardan birinchisi g'ovak yoki siyrak tolali to'qima bo'lib, bu to'qimani ko'rib turganingizdek, tolalari siyrak, ya'ni juda ham kam va tartibsiz joylashgan. Va hujayralarni qarang, hujayralari ham kam mana. Bu yerda 5 tane hujayra ko'rinib turibdi. Va hujayralardan tashqari bo'lgan joyni oraliq modda to'ldirib turibdi. Tolalar oraliq modda va hujayralardan tashkil topgan bu to'qima. Va bu to'qimani biz yurakning xaltasida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni yurakni tashqaridan o'rab turadigan perikard deb nomlanuvchi xaltasi bor. Mana shu to'qima g'ovak tolali to'qima hisoblanadi. Demak, yurakni o'rab turuvchi xalta bu g'ovak tolali biriktiruvchi to'qimadir. Yoki gipoderma, terimizning yog' osti qavati, ya'ni yog' osti kletchatkasi bu g'ovak tolali biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan. Mana bu yog' to'qimasining ko'rinishi. Yoki ikkinchi tur tig'iz tolali biriktiruvchi to'qima. Bu yerda ko'rib turganingizdek tolalar zich, ya'ni tig'iz va hujayralarni qarang, o'sha tolalarning orasida joylashgan bo'lib, nisbatan oraliq moddasi kamroq, ya'ni bu yerda oraliq modda kamroq bo'lib, bu terimizning derma, ya'ni chin teri qavatida yoki qon tomirlarining devorida va payda mana shu to'qimalardan hosil bo'ladi. Ya'niki, mana shu 3 ta a'zo tig'iz tolali biriktiruvchi to'qimadan hosil bo'ladi. Navbatdagi bu qattiq biriktiruvchi to'qima. Buni biz tog'ayda va suyagimizda uchratish mumkin. Suyagimiz bu, demak, qattiq biriktiruvchi to'qima ekan. Tog'aylar ham bu qattiq biriktiruvchi to'qima hisoblanadi. Suyuq biriktiruvchi to'qimaga esa qon va limfa suyuqliklari kiradi. Biz yana hali qon aylanish sistemasi, tayanch harakatlanish sistemasi, terining tuzilishini ko'rganimizda bu to'qimani yana takrorlaymiz. Chunki mana ko'rib turibsizki, qon limfa suyuq to'qima, tog'ay suyak bu qattiq biriktiruvchi to'qima. Terining bu ikkinchi derma qavat tig'iz tolali bo'lsa, uchinchi qavat gipoderma bu g'ovak tolali biriktiruvchi to'qimadi. Demak, biz bu mavzularda yana bu to'qimaga qaytamiz. Uchinchi to'qimamiz bu muskul to'qimasi. Inson tanasida 3 xil muskul tolalari mavjud. Bular ko'ndalang tarag'al yoki skelet muskullari, silliq muskullar va yurak muskullari. Ko'ndalang tarag'al muskullar skelet muskullari, ya'ni bizga bo'ysunadigan ko'p yadroli muskullar. Ya'ni bizning tanamizda qaysi muskulimiz bizga bo'ysunsa, demak bu ko'ndalang targ'il mushak hisoblanadi va bular suyakka birikkanligi uchun ham skelet mushaklari deb ataladi. Silliq muskullar. Bular bir yadroli, kalta tolali va bizga bo'ysunmaydigan muskullar. Bu muskullar ichki organlarimizda bo'ladi. Masalan, oshqozonimizda, ichaklarimizda, qon tomirida, siydik qopidagi muskullar bizga bo'ysunmaydi, bizga ishlagani bilinmaydi ham. Va bu muskullarimizni biz yana 3-chi darsimizda, ya'ni tayanch harakatlanish sistemasi darsida yana ham to'liqroq ko'ramiz. Yoki yurak muskullari. Ko'rib turganingizdek, bular ham xuddi ko'ndalang targ'ilga o'xshagan ko'p yadroli, lekin bizga bo'ysunmaydigan mushaklar. Tuzilish jihatidan to'rsimon shakliga ega mana. Xuddi to'rni eslatib yuboradi. Yurak muskullar faqat nom aytib turibdi, yurakda bo'ladi. Boshqa joyda ko'rmaymiz bu muskullarni. Demak, muskullarni biz yana 3-chi darsimizda mukammalroq tarzda ko'rib chiqamiz. Navbatdagi to'qima bu nerv to'qimasi. Nerv to'qimasi 2 xil neyron va neyroglia hujayralaridan tashkil topgan. Neyron bu nerv sistemasining asosiy hujayrasi. Neyroglia esa unga yordam beradigan, ya'ni neyronlar uchun tayanch, himoya va neyronlarni oziqlantirish kabi vazifalarni bajaradigan hujayradir.
bizning tanamizni, ya'ni miya boshqaradi. Miya bu neyronlardan tashkil topgan. Neyronlar ishlab bizning aqliy faoliyatimiz va boshqa faoliyatlarni yuzaga chiqaradi. Neyroglia esa neyronning ishlashiga yordam beradi shunchaki, ya'ni uni o'sha tayanch, himoya va oziqlantirish kabi xususiyatlar bilan uni qo'llab-quvvatlaydi. Biz nerv to'qimasini 10-chi darsimizda, ya'ni nerv sistemasi mavzusiga kelganimiz, yana ham to'liqroq ko'rib chiqamiz. Ya'ni neyronning qismlari, akson dendritlari, uning tanalarini va ularning bir-biri bilan birikishlarini yana ham mukammalroq o'sha darsimizda, 10-chi darsimizda ko'rib chiqamiz. Keyin davom etamiz. Endi esa bizda to'qimalar qo'shilib organni hosil qiladi. Ya'ni bizning tanamizdagi o'sha epiteliy biriktiruvchi muskul to'qimalar qo'shilib organni hosil qiladi. Masalan, ko'rib turganingiz bu oshqozon. Oshqozonning devor uch qavatdan tashkil topgan, xuddi xaltaga o'xshaydigan a'zo, buning devor uch qavat. O'sha ichki qavati epiteliy to'qima, o'rta qavati muskul to'qima, tashqi qavati biriktiruvchi to'qima va undan tashqari oshqozonda nerv to'qimasi ham mavjud. Masalan, och qolganimiz oshqozonimiz og'riq bo'lganligini yoki to'yib qolganimiz oshqozonimiz og'irlik his qilganimizni sezamiz. Bu nerv orqali his qilyapmiz bu jarayonni. Demakki, hujayralar qo'shilib to'qimani hosil qilsa, to'qimalar qo'shilib organni hosil qilar. Endi esa organlar qo'shilib organlar sistemasini hosil qiladi. Masalan, og'iz, qizilo'ngach, oshqozon, bular hammasi alohida a'zo. Ichaklar, oshqozon osti bezi, jigar hammasi alohida a'zolari. Bu a'zolar qo'shilishi natijasida bitta hazm qilish sistemasi, ya'ni sistema shakllanadi. Inson tanasida, demak, bundan tashqari hazm qilishdan tashqari qon aylanish, nafas olish, ayirish, nerv sistemasi, jinsiy sistema, endokrin sistemalar va immun sistemalari bor. Bu sistemalarni har birini alohida alohida dars ko'rinishda o'rganib chiqamiz. Mana shu sistemalarning, ya'ni organlar sistemasi qo'shilib, oxirida yaxlit bir organizmni shakllantiradi. Organizm demak bu organlar sistemasining majmuasi ekan. Demak, birinchi darsimiz mana shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Darsimiz sizlar uchun tushunarli va manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Agarda savollaringiz bo'lsa, bemalol mana shu quyidagi ijtimoiy tarmoqdagi manzillar orqali murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.